aqlim ham, kuchim ham, duxim ham yetadi. Adiyani urishdi. Assalomu alaykum hammaga. Internetga janjal videolar tarqalib ketdi. Nima bo'lganini men sizlarga aytaman. Jangdan oldin razminga qilolman. Boyga chiqishim kerak. Ikkitadan keyin o'sha kresa shakarlar bir to'da bo'lib kirib kelyapti. O'rtoqlar bilan talpa qilgan kirib kelyapti. Arqamdan urib, kurash qilib ketyapti. Men razminga qilibman, jangga chiqishim kerak ikkitadan keyin. Sababi bir kun oldin konferensiya payti Adiyani urushasanmi dedi menga. Men o'rnimdan turdimda urushaman deb oldiga bordim. Adiyaniga duxi yetmadi, chiqmadi bir gapi. Keyin jang kuni kirib kelyapti. Talpa qilib o'sha to'polon qilgani. Sababi birga bir duxi yetmagani uchun to'da bo'lib kirib kelyapti. Переводчикimni undan oldin gastitsiya payti, bir o'zi tushgan payti 3-4 kishi bo'lib переводчикimni urib, nejankala otib tayladi. Ha mayli dedim, jangni o'ylaylik, jangni nastroy qilaylik dedim. Jang kuni ikkitadan keyin jangga chiqishim kerak, to'da bo'lib kirib kelyapti. Atak birga bir urushda, men kuchli emasman, ko'chaga urush qilayotgan. Men professional boyesman. Men ringnicha gaplashaman, ringnicha urushaman. Aqli yetsa, duxi yetsa, ringnicha urushamiz deydi. Hamma bilan bitta urushaman. O'sha kelganlari bitta hamma bilan urushaman. Aqlim ham, kuchim ham, duxim ham yetadi. Adiyani urushda.